Rossiyaga poyezdlar yo'lga qo'yilish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rossiyada mehnat migrantlarini charter poyezdlarda olib kelish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Qurilish kompaniyalari yoki kompaniyalar guruhlari kerakli miqdordagi ishchilarni charter poyezdlarda olib kelish uchun ariza berishi ko'zda tutilmoqda. Hozirda Qurilish vazirligi qurilish bozori ishtirokchilari bilan muzokaralar olib borilmoqda. Rossiya Qurilish vazirligi mehnat migrantlari charter poyezdlarda olib kelish masalasini ko'rib chiqmoqda. Bu haqda mamlakat Qurilish vazirining birinchi o'rinbosari Aleksandr Lomakin ma'lum qildi, deyiladi xabarda.